Adjective adverb 35-ci savol. Mike's pictures are as perfect as his. Nimadir qo'yishimiz kerak. Mike'ning rasmlari instruktorniki kabi ajoyib bo'lishi kerak bo'ladi. Xo'sh, bizda instructorni o'zi chiqib ketadi, chunki instruktorni o'zi bo'lib qoladi. Bizda bu D javob umuman to'g'ri kelmaydi. Instructor drivings unaqa to'g'ri kelmaydi. Bizga apostrof esli kerak. Instructors bu instruktorlar ko'plik bo'lib qolyapti. Bizda S C javob bo'ladi, chunki apostrof S qo'yilsa instruktorniki kabi ma'nosini beradi.